bo'ladigan konsertlarga olib chiqqan edi. O'sha yerda e'lon qilgan ovozlarini butun umr saqlab qolaman. Marhamat, hozir shu ovozlarni birdaniga eshitsin. Endi ijozat berasizlar. Ijozat berasizlar, bizning vodiyimiz juda ham san'atkorlarga boy. Yana bir hozir e'tiboringizga shu bitta shu osmonda hali porlamoqchi bo'lib turgan bitta kichkina yulduzchamiz bor. Singilchamiz Sevinch ismlari. Shu kishi ham birinchi marta shunaqa sizlarda qalan go'zal tomoshabinlarni oldida ruxsat berasizlar bir dona ashula aytib bersa, Xudo xolasa hali ko'p shu sahnalarda sizlarni xizmatlaringizni qiladi degan umiddamiz. Marhamat, Sevinch xonga navbat. Thank you.